Yemlarimizni yana toza partiyasi kelib turibdi. Hop, bu yerda F1, bir KAMAZ F1. И bu yerda yana bir mashin hozir joylashtirib, uni ham ochib, tushirib boshlaymiz skladimizga. И ikkinchi mashinamizdan F1 yemlarimiz, ikki mashin F1 dan. Bundan boshqa yemlar ham kelib turibdi. Start, rost, finish yemlari hammasini tushirib skladimizga joylab turibmiz. Hozir рапсовый shrotlarimiz ham kelgan. Bu mashinada uni ham ko'rsatib o'tamiz. Hali uni ochmadik. Bu mashinamizda esa целый bir фура, shu mashinani o'zi, bir грузовой ni o'zi 25 tonna рапсовый shrotdan kelib turibdi. Hali buni ochishga успеть etmay turibmiz. Bu yemlarni tushirib, и klientlarimizga yemlarni tarqatib turibmiz. Bundan 25 tonna рапсовый shrot bor. Buni ham tushirgandan keyin bir qator ko'rsatib o'tamiz. Agar parrandalaringizga и chorva mollaringizga рапсовый shrot beraman deb kutib turgan bo'lsangiz, aloqa raqamlarimizga bog'lanib buyurtma qilsangiz bo'ladi. Shrotlarimiz keldi.